assalomu alaykum aziz muxlis xitoy jahon urushiga tayyorlanmoqda va bu tez orada sodir bo'lishi mumkin xitoy urush davridagi harbiy xizmatni faxriylar va kollej o'quvchilarini qamrab olgan holda kengaytiradi pekin shu haftada harbiy xizmatga chaqirish siyosatini qayta ko'rib chiqishni e'lon qildi va agar xitoy harbiy holatga kirsa faxriylar va o'qimishli kollej talabalari chaqiruv ro'yxatida birinchi bo'lishni kutish mumkinligini aytib o'tdi xitoy bu o'zgarishlarni xalq ozodlik qo'shinlarini modernizatsiya qilish va uning jangovar samaradorligini oshirish uchun zarur qadam